Kim tez javob beradi? Men so'z aytaman, siz tarjimasini aytasiz. Boshladikmi? Kitob. Kitabun. Ota. Abun. O'g'il. Ibnun. Ibnun. Qiz. Bintun. Bint. U o'g'il bolaga. Huwa. Qiz bolaga. Hiya. Alanga. Lahabun. Shubha. Roybun. Rayun. Roybun. Roybun. Aha. Uy. Baytun. Baytun. Kim? Man. Qancha? Kam. Ayn. Xo'p, baliq. Samakun. Ot. Farosun. Yo'l. Maslakun. Tezlashing, tezlashing. Turar joy. Maskan. Bu anam isrof qiluvchi. Musrifun. Aha. Kunjut. Simsimun. Aha. Meva. Tezlashing. Samarun. Aha. Yoz fasli. Soifun. Молодец. Xo'p, aziz o'quvchilar, kim yutdi? Do'stlik. Men hamisha bu kishiga tan berib kelganman. Haqiqatan ham bu kishi hamisha aktiv. Darslarda hamisha aktiv. Ikkovlari ham juda ham ajoyib javob berdinglar. Barakalla. Shukur. Rahmat.